Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Miokardit alomatlari. Miokarditga xos bo'lgan umumiy belgilarga diqqat qiling. Tez charchash, holsizlik, jismoniy harakatlar payti nafas qisilishi, xansirash, ayrim hollarda yo'tal tutishi, o'ng qovurg'a ostida og'irlik kuzatilishi mumkin. Oyoqlarda shish, peshob ajralishining qiyinlashishi. Yurak sohasida og'riq, ba'zan isimillagan, ba'zida esa keskin sanchiqli bo'lishi mumkin. Yurakning tez urib ketishi, gohida buning aksi. Gohida subfebril tana haroratining yuzaga kelishi. Me'yordan ortiq terlash. Bo'g'imlarda bezovtalik. Arterial qon bosimining tushib ketishi. Teri rangparligi, qo'l va oyoq barmoqlarining uchining ko'kimtir tusga kirishi. Bo'yin vena qon tomirlarining sezilarli darajada kengayishi kuzatilishi mumkin. Miokarditda yurak hajman kengayadi. Xastalikning kechishi o'tkir, yengil va o'rta darajalarda, shuningdek qaytalanuvchi va surunkali tarzda bo'lishi mumkin. Salomat bo'ling.